Afg'oniston quyosh enerjisini ishlab chiqarish uchun yaxshi imkoniyatlarga ega. Mamlakatda yil davomida o'rtacha 300 quyoshli kun kuzatiladi. Aholining 70% barqaror barq ta'minotidan foydalana olmagani bois poytaxt Kobul dohil ko'plab shaharlar aholisi quyosh enerjisidan foydalanishga majbur bo'lishgan. Bizlar qablangi barqdan istifoda qiladigan barfena sulardan istifoda qilamiz. 5 kilovat barq istifoda qilamiz. Chopaqa shu sulardan choga istifoda qilamiz. 3 hayotxona taqriban 10 foya mashin bor, 5-4 dona uttu bor. Ana bir 10-15 otoq musofirxona to fakka va ko'lalardan shulardan istifoda qilamiz. Bizlar bexi favqulodda sularni ishidan rozi biz. Ko'lalarni ham ko'rdingiz. Bugun taqriban 3 hayotxona bor, 15 foya mashin bunga faol. 6-7 dona uttu biz bundan istifoda bo'ladi. Bir 10-15 otoqimiz bor, pakka ko'lalari istifoda bo'ladi, ham cho ham shundan istifoda bo'ladi. Masraf biz ham kecha tarafdan barq, kunduz tarafdan so'lar. Quyosh bo'lganda biz suvni isitish, ovqat pishirish, kir yuvish mashinida kir yuvish uchun xuddi shu quyosh energiyasidan foydalanamiz. Men juda mamnunman. Hozirda Afg'onistonning bir qator viloyatlari, ayniqsa Qandahorda qator korxonalar ham quyosh enerjisidan foydalanishga qaror qilishgan. Ilgari biz generatordan foydalanardik. Har kuni 1000 afg'oni va oyiga 30 mingdan ortiq xarajati bo'lardi. Bunga qo'shimcha, generator buzilib qolganda biz injenerni 2 kunlab kutishimiz kerak bo'lardi. Gohida ishimiz to'xtab qolardi. Endi quyosh enerjisidan foydalanamiz. Biz uchun juda qulay va xarajatlarimiz ancha kamaydi. Quyosh enerjisi uskunalari savdosi bilan shug'ullanuvchi tojirlarga ko'ra, xalqaro bozorlarda quyosh panellari narxi 50% arzonlashgan. Shu sabab enerji ishlab chiqarish uskunalarini o'rnatish tez o'sib bormoqda. Kelangina undan shu shoharlarning ichiga davoxona yoki shapoxona mana shunday narsalarga do'konlarga mustaqim oy biri tarixdan ro'zona ertamindan oqshomgacha istifoda qiladilar. 6 taxta, 8 taxta, 10 taxta so'lar oy payn sotib injo 6 kilovat yo 5 kilovat, 4 kilovat qilib shunday ola qilib istifoda qilib o'ltiribdilar. Beli barq shular gittay marimga gittay og'ir tushgan. Bahotir shu uchun xeli istifoda qiladilar shundan. Narxi navosi ham arzon bo'lgan, marimga xeli sovlat ham bo'lgan, shu pullar xeli yaxshida. So'nggi vaqtlarda quyosh enerjisidan foydalanish dehqonlar orasida ham ancha rivojlangan. Hosilotlarimizga ta'siri ko'pdir. Suv yo'g'adi, qadimlar suvlar dairada arildan kelaydi, shu hozirlar kelmaydi. Suvlardan shu tarvizni, qavunni bog'larga istifoda qilamiz, o't, bonjon. Shu narsalarga ko'p foydasi ko'pdir. Suv ko'p yaxshidir. Roz chiqdiki, ertangdan tong otdi, chalon qilamiz, to oqshomgacha ovqatni masalan shu bedini masoribdir. Bir olguncha yo tuzatguncha bulti masorifi bordi, undan sonra qaydi ko'p yaxshidir. Sog' yo bulut bo'lsa, biz o'zimiz bilamizki, zaxiramizni to'ldira olamiz, inshaalloh unday mushkulot yo'qdir. Roz chiqib to'xtasa, yaxshidir. Hosilotlarimizga ko'p masalan, to'g'rilov qaror kibi nima bo'lsa, qoladi yo zaif bo'ladi, o'shalarga suv bersak, shoyad bir serkobil maysar ekan joki, shoyad 2 ser taylasak, kalm ser taylasak, suvli bo'lsa, ana ko'p yaxshi bo'ladi. Taliban hukumati ham ichki manbalardan qayta tiklanadigan barq enerjisini yetkazib berish bo'yicha 5 yillik rejaga ega ekanligini ma'lum qilgan. Hozirda 25 megavatt quyosh enerjisi ishlab chiqarish loyihasi ustida ishlayotganini aytadi.